Assalomu alaykum. Ali ustoz, sizda ovoz yo'q. Yo'q, yo'q. Naushnikingizni o'chirib ko'rasizmi? Yo'q. Aha, xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va nihoyat ulandik. Xudo xohlasa hozir chiroyli efir bo'ladi. Hammaga motivatsiya bering. Inshaalloh, harakat qilaman qo'limdan kelganicha. Ustoz ko'rmay qoldilar. Boshqatdan kiraman dedilar. Assalomu alaykum. Endi ovoz bormi? Ha, Assalomu endi alaykum. chiqdi. Endi chiqdi. Ha, demak telefondan kirishim kerak bo'lgan ekanda. Assalomu alaykum azizam. O'zingizni tanishtirasizmi? Ha, albatta. Men Jo'rayeva Shahnoza. 93 yilman. Jizzax viloyatida, G'allaorol tumanida tug'ilganman. Aha. Uylanganman. 3 ta farzandim bor. Oho, Qizim malatsi. birinchi sinfga chiqqan. Egizak Hasan Husan o'g'illarim bor. Ana. Zapis yoqildi ustoz. Ha, endi yoqildimi? Demak, hozir Aha. qaytadan tanishtirsin o'zini. Yo, boshidan yoqildi. Yo, sizga xabar berib qo'yapman-da. Mama, uzr. Bolalarim. Shunday, sizda darsliklaringiz bilmadim. Qanday kelib qoldi? Taqdirimda bor ekan. Sizni eshitgan zahotim, isminizni yozilganini ko'rgan zahotim. Shunday ulanib, boyagi ilohiy ayol marafon, 5 kunlik marafon, bepul marafonni Ha, jon siz bizani marafonimizda ishtirok ettingiz. Aha. ilohiy ayol marafonida ishtirok etdim. Men sizni Malatsiz. birinchi marta ko'rmadim, birinchi marta eshitmadim. Oldin ham siz haqingizda ko'p psixolog ustozlarimdan eshitgandim. Psixologiyaga judayam qiziqaman, yoshligimdan, kollej davridan Malatsiz. qiziqishim borligidan nima deydi, o'zimda kuch topa oldim. Oldin ham qatnashgandim, oldin ham marafonlaringizni kuzatgandim, lekin qandaydir qatnash anaqa bo'lmagandir-da. Lekin bu safar juda qat'iyat bilan kirishdim va buni uddaladim. Men buni o'zim stresslarni, nima deydi, yaxshimas narsalarni hammasini chiqarib tashladim. Kayfiyatimdan ham, gapirish ohangimdan ham bilsangiz bo'ladi. Juda ham xursandman bu marafonda ishtirok etganimdan. Nima maqsadda keluvdingiz bu marafonga? Aytib bera olasizmi? Qanday maqsadda keluvdingiz? O'zimda qandaydir yaxshimas stress holatlari ko'p edi. Hamma narsani o'zimga olaverardim. Hamma narsada o'zimni ayblardim. Yo'q, hozir bu narsalardan chiqib keta oldim. 5 kunlik marafondan. Bu marafondan bilasizmi, 5 kunda emas, men 2 kunda chiqdim. Qanday Birinchi etib, nimalar qildingiz? Ya'ni birinchi kunda vazifasini o'zida nimalarni angladingiz, nimalarni tushuntirdingiz? Bo'lishasizmi? Albatta. Birinchi darsni o'zida anaqa chuqur nafas olib, o'sha mashqni o'zida juda ham yengil tortdim. Chuqur nafas olib 3 minut davomida oldimga suv tayyorlab, bilasizmi, sizni borku yuragim bilan his qildimda. Siz hozir endi aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz xayolimga kelaverardi, kelaverardi. O'zimga ham hayron qoldim. Nahotki men shunchalik ichiga kirib ketdim. Nahotki men auramizga, polyamizga ulangansiz-da, bizani polyaga ulangansiz. Energiyangizni shu zahoti aytib berayotgan zahotingiz, уже energiyangizni sezdimda, juda ham xursand bo'ldim. Boringizga shukr. Xo'jayinim har doim aytardi, o'zgarishing kerak, o'zgarishing kerak deb. Mana o'zgarganimni xo'jayinim ham bildi. Hayronda, qanaqadir boshqachamisan deb. Ikkinchi darsdan nimalarni angladingiz? Ikkinchi darsdan, hozir juda ham hayajondaman. Ikkinchi darsdan, lekin bemalol men siz bilanman azizam. ikkinchi darsdan
Ayol kişi özünün ilahi ayolligini, ayol iken ayol bulup tuğulganından faxırlanıp yaşaş gerekliğini Tan anladım. olishi, O ha, tan özünün olishi. ayolligini, ayol kişi hato qilishga loyiq, hato qilishdan qo'rqadi da ba'zilar. Yo'q, qo'rqmaslik kerakligini. Hato qilish bundan ham o'sib borishingizni ta'minlaydi. Albatta. O'shani Albatta. angladim. Qanday ichimga sig'madim boyagi ma'lumotlarni kimgadir, kimlar bilandir bo'lishishni xohladim. Qo'ni-qo'shnilarim, dugonalarim, boyagi sinfdosh, nima qarindosh guruhdagi qizlar hammasiga tavsiya qildim. Lekin ular o'zlari xohlamasa buni uddalay olmas ekan. Albatta. Odam o'zi Albatta. uddalashni xohlash kerak ekan ichiga. Menga ana Albatta. narsa qayerdan kelganini bilmay ham qoldim. Sizni reklama anaqa ayol marafoni 5 kunlik bepul bo'lishini qanday kelib qolganini bilmayman. Bu meni taqdirimda bo'lgan. Men buni uddaladim. Men baxtli ayol bo'ldim. Men Ajoyib, ajoyib. Qanday o'zgarish bo'ldi marafondan so'ng? Atrofdagilar qanday natijalar bo'ldi? Aha. Bilasizmi? Uyda boyagi egizak bolalarimni katta qilishda ancha charchagan bo'lganmanmi, stressga tushib qolgandimda sal narsaga jahl qilib, sal narsaga bolalarimga baqirib shunaqa qilardim. O'sha narsalarni yaxshi gap bilan boyagi muomala bilan tushuntirishni o'rgandim. Bolalarim ham har men shunaqa yaxshiroq gapirganimda kelib quchoqlab, men sizni yaxshi ko'raman, oyijon men sizni yaxshi ko'raman deb nima gapirganlaridan xursand bo'ldim. Qizimni a'lo baho olganlaridan ular unga motivatsiya berib, sen buni uddala olasan, sen buni qila olasan, sen bilan ya'ni faxrlanasan. ruhlantira oladigan, motivatsiya bera oladigan ayolga aylandingiz. Ajoyib, ajoyib. Yana nimalar bo'ldi? Yana qo'shnilarimiz, atrofimdagi masalan, men yaxshiroq yaxshi kelishmagan yoki meni dilimda og'ritgan yoki men ularni dilini og'ritganlarning hammasini daftarga yozib, ularni yaxshi tomonlarini izlab, mana shu narsasi yaxshi, bitta bo'lsa ham yaxshi narsasini topinglar dedik. Bitta bo'lsa ham yaxshi narsasini topib, yo'q, yaxshi, o'sha narsani ongimga singdirib, hatto tushimgacha kirdi. Ajoyib, ajoyib. Men endi borib ularga gaplashib yoki uzr so'ra olmayman yoki ularga yaxshi muomala ko'rsata olmayman yoki telefon qila olmayman. O'shalar tushimda ko'rib, hatto tushimda ham ularga yaxshi muomala qilib, xursand kayfiyatda yuribman. Ma'lum, qaynonangiz bilan munosabatlaringiz yaxshilanganini eshitdim. Shu to'g'rimi? Ha, shunday. Qaynonam bilan ham nimagadir bilmadim. Masalan, menga yomon gapirmagan. Hozir endi oldin gapirgan bo'lishi mumkindir, lekin hozir eslolmayapman yomon gaplarini. Chunki boyagi ovqating yaxshi bo'pti, nimadir o'sha boyagi bitta bo'lsa ham xislatini topganimdan keyin, yaxshi xislatini topganimdan keyin umuman yomon xislatini eslolmay ham qoldim. Yo'q, nima bo'lganini tushundingizmi? Keling, men sizga tushuntirib berayin nima bo'lganini. Chunki siz 2 farzanddan so'ng stress holatiga tushib qolgan edingizda. Stress holatida ayol kishi nimaga o'xshaydi? Ani bombaga o'xshaydi-da, uni tegish mumkin emas. Haligi sal tegsa portlab ketadi-da ayol. Siz nafas mashqlarini bajarib, kechirim mashqlarini bajarib, stress holatidan chiqqaningizdan so'ng qaynonangizni yaxshi tomonlarini, yaxshi xislatlarini ko'rishni boshlaganingizdan so'ng o'zi eski xafachiliklar unutilganda o'zi shundoq bo'ladi. Ma vazifani bajarganingiz ko'rinib turibdi-da shunda. Yonimga suvni qo'yib olib, qizim, naushnikda eshiting, men dars qilishimga xalaq beryapsiz. Yo'q, bor anaqam bilan e'tiborim bilan anaqa sizni eshitayotganimda qizimni gapini ham eshitmabman-da. Aya, deydi, sizga gapiribman, deydi, naushnikda eshiting, deydi, jon jahdim bilan eshitdim. Lekin odam harakat qilsa hammasini uddalar ekan. Hammasini. Albatta, albatta. Ajoyib. Shahnoza, to'g'rimi? Juda ham chiroyli natijalarga chiqibsiz, Shahnoza, men juda ham xursand bo'ldim.
turmush o'rtog'ingiz bilan turmush o'rtog'ingiz uzoqda ekan, munosabatlar o'zgardimi? Ha, lekin nima deydi? Tushunmasdik-da bir-birimizni unchalik. Yo'q. Masalan, ko'p urush janjal bo'lmasdi-ku. Gapimiz bir joydan chiqmasdi faqat. Qandaydir menda ham nima deydi, g'urur bor ekanmi? Qandaydir o'sha narsalarni stress, stress, bu stress holati azizam. Ayollarda farzand ko'rgandan so'ng, tug'ruqdan so'nggi stress holati bo'ladi. Bu tibbiyotda ham ko'rsatilgan, psixologiyada ham aytilgan bu narsa. Siz o'sha stress holatda bo'lganingizda, o'zi stress holatda bo'lganda ayolga tegish mumkin emas, hech narsa yoqmaydi. Hech narsa yoqmaydi. Kuchli energetik ayol, ayol kuchli energetik bo'ladi. Shuning uchun ham turmush o'rtog'ingizni qaysi bir gapirgan gapi ham sizga qay bir tarzda yoqmagan bo'lishi mumkin, lekin bu o'zi aslida siz emas, bu sizdagi o'sha tug'ruqdan so'nggi stress bo'ladi. Bu endi tibbiyotda ham ko'rsatilgan narsa bu. Hozir qanday? Tushunmadim. Qandaydir meni tushunmayotgandek, meni hech kim eshitmayotgandek tuyulardi. Hozir yo'q. Unaqa emas. Qandaydir yengil, qushda yengilman. Ichimda katta boya siz ko'rsatib, darsda ko'rsatib bergan tosh menda yo'q bo'ldi, o'sha tosh. O'sha tosh qandaydir og'ir bo'lib yurar ekanman, o'sha narsadan qutuldim. Qo'shnilarimiz ham aytibdi-da. Qandaydir boshqachamisan? Men darsda qatnashyapman, shunaqa ilohiy ayol darsida, marafonida qatnashdim, shundan yengdim o'zimni desam, men uni eplolmayman, sen uni qilolasan, men qilolmayman deydi. Yo'q, siz ham qilolasiz, eshitib ko'ring siz ham desam, ha unda tashlab berchi dedi. Harakat albatta, albatta, hamma eplolaydi. Hamma narsa bizni o'zimizdan boshlanadi va mana siz buni isbotlasiz, ya'ni isbotlab berdingiz. Ayol kishi o'zi o'zgarsa, butun dunyo o'zgarishini ko'rsatib berdingiz. Mana qaynonangiz bilan munosabatlaringiz tiklanibdi, turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringiz tiklanibdi, farzandlarga motivatsiya bera oladigan ayolga aylanibsiz. Bundan tashqari, eshitishim bo'yicha, hattoki o'zingizga bo'lgan ishonchingiz ham ortibdi, to'g'rimi? Shunday, pullarga ochila boshladim. Men Stavoy marketingda ishlayman, Ariflame kompaniyasida. Ancha, masalan, zakaz uraveradim, zakaz uraveradim, narsalarim to'planib qolardi. Yo'q, mana shu marafonga qatnashganimdan boshlab klientlarim ham ko'payib, o'z-o'zidan olib ketishib qoldi narsalarimda. Keyin anchadan buyon yechilmayotgan bolalarimga nafaqa puli ajratiladi-ku davlat tomonidan. O'shalar chiqdi. Rostdan xursand bo'ldim. Baribir oldinga qandaydir ochilish paydo bo'ldi-da, yechilmagan, bir yildan beri yechilmagan muammolarim yechildi. Juda ham xursandman. O'sha marafonning 3-chi kuni ertalab telefon qilishdi. Sizga shunaqa nima qildi? Bola puli chiqadigan bo'ldi deb juda xursandman. Ajoyib, ajoyib. Man qaringda, ikkinchi marafonda birinchi kunida kechirim bo'lgan, ya'ni kechirgan siz o'zingizni, ikkinchi kunida o'zini tan olish bo'lgan, ya'ni qo'yib yuborish, ayollikni tan olish bo'lganda, bu sizni samatsenkangizga ta'sir qilgan. O'sha avtomatik tarzda o'zingizga bo'lgan samatsenkangiz ko'tarilib, ya'ni o'zingizga ishonch bilan savdo qilishni boshlagansiz. Deyman, tasavvur qiling, sizni oldingizga bu kim kelyapti, ishonmagan holda mandan tovar oling deyapti. Mandan tovar oling deyapti, ishonmay turib. A siz unga ishonmaysiz, qanday undan tovar sotib olasiz? A sizda уже o'zingizga bo'lgan ishonch oshgandan keyin chiqib bemalol gapira olgansiz-da? Tushunyapsizmi? Shunday, shunday. Malatsiz. Shahnoza azizam, juda ham xursand qildingiz meni. Sizga katta rahmat. Haqiqatdan ham rivojlanish, ulg'ayish yo'lida davom eting azizam. Va albatta o'z ustingizdan ishlang. Yana ham yuqori natijalar tilayman. Albatta bizning kelajak insonlar akademiyamizda ham davom eting va bizni auramiz, bizni energiyamizda yana ham rivojlanishingizni tilab qolaman azizam sizga. Ha, rahmat. Siz bilan ko'rishganimdan, siz bilan tanishganimdan juda ham xursandman.
hayotimga kirib kelganingizdan minnatdorman. O'zimni shunaqa ishonch kuchli ayolga aylantirganingizdan, shunga siz nima yordamlashganingizdan xursandman. Katta rahmat azizam, katta rahmat. Salomat bo'ling va bugungi efir uchun ham sizga katta rahmat azizam. Salomat Rahmat. bo'ling. Azizlar, mana ko'rib turganingizdek, ilohiy ayol treningimizda ajoyib natijaga chiqqan Shahnoza o'zining shaxsiy hikoyasini aytib berdi. Azizlar, agarda sizlarda ilohiy ayol kursida, ilohiy ayol marafonida chiqqan natijasini aytib berdi. Agarda sizlarda ilohiy ayol treningiga mablag'ingiz bo'lmasa, hech bo'lmaganda ilohiy ayol bepul marafonidagi mashqlarni bajaringlar, o'z ustingizdan ishlanglar va hech bo'lmaganda rivojlanib, pullarga ochilib, stress holatidan ketib, o'zingizga bo'lgan bahoingizni oshirib, farzandlaringizni ruhlantira oladigan, turmush o'rtog'ingizga motivatsiya bera oladigan ayolga aylaninglar. Bepul marafonimiz bizning Telegram kanalimiz, ya'ni mana shu kanalda teparoqqa chiqsangiz turibdi. Shunda darsliklar hammasi ochiq turibdi, bemalol topib, mashqlarni bajarib, o'zingiz uchun chiroyli natijaga chiqishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, harakat qilsa, eplasa bo'ladi. Agarda siz harakat qilmasangiz, bilingki, sizga Alloh ham yordam bera olmaydi. Aytadiku, biz harakat qilishni boshlasak, o'shanda baraka ham kirib keladi. Shuning uchun ayollar, hech bo'lmaganda bepul marafondan foydalaninglar. Agarda qurbingiz yetsa, agarda imkoniyatingiz bo'lsa, unda ilohiy ayol treningimizga kelinglar va treningdan bundan ham yuqori natijaga chiqinglar. Chunki 6 oy davomida bizlar bilan bitta polada bo'lib, birgalikda rivojlanib, harakat qilib, texnikalar, vazifalarni bajarib, siz haqiqatan ham ilohiy ayol obrazidagi ilohiy ayolga aylanasiz. Aziz ayollar, barchangizni sevaman va sizlar bilan treningda jonli ko'rishguncha. Salomat bo'linglar azizlarim.